Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslim'den rivayet kılınan hadiste sahihayn Kur'an-ı Kerim'den keyin turadı İmam Buhari ve Müslim rivayet kılınan hadisler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar: "Ve kana raculun yemşi ala fulatin min al-ard." Tarihte bir insan çöllerden bo'lgan bir çölde, kenglikde, açıklık joyida basıp ketayotgan edi. Fa sami'a hatifan aw sawtan yaqul. Bir ovozni eshitdi. Isqi hadiqata fulan. Falonchini bog'iga borib yomg'irlaringni yog'dirgin degan ovozni eshitdi dedi. So'ngra cho'lda yurgan inson yo'lda davom etib ketayotib bir bog'ni huzuridan chiqdi dedi. Bog'ni huzuridan chiqib bog'ni ichiga kirsa yomg'ir yog'yapti. Bog'ni egasiga borib so'radi: "Ya Abdullohi ma ismuk?" Ey Alloh taoloning bandasi, seni isming nima dedi. Faqala ismul ladzi sami'al ha al-hatif. Osmonda falonchini bog'ini sug'aring degan ismni haligi odam aytdi. Ya'ni falonchi degan ismni bog'bonda egasi men falonchiman dedi. So'radi: "Men seni ismingni osmondan eshitdim. Osmondan bir nido eshitdimki, falonchini bog'iga borib yomg'iringizni yog'diring degan ismni eshitdim. Mana hozir seni isming o'sha ism ekan. Nima amallar qilasan?" Qala ama qad sa'altani. Sen mendan so'rading, so'raganliging uchun men senga mayli aytib beraman dedi. Mana bu ko'rib turgan bog', mana shu bog'da men bog'bonlik qilaman dedi. Va har yili chiqqan hosildan 3 qismidan bir qismini bog'ni o'ziga qaytaraman dedi. 99 ming foyda qilsa 33 mingini bog'ni o'ziga ishlatar ekan. Dori olish kerak, sug'orish kerak, ishchi olish kerak, yana shunga o'xshagan bog'ni sarf xarajatlari. Va yana 33 mingini 3dan 1 qismini farzandlarim, oilam, o'zimiz ishlatamiz dedi. Va sulus, va yana qolgan 3dan 1 qismini ihson qilaman, sadaqa qilaman dedi. Shunda boyagi odam aytdiki: "Demak, mana shu seni ihson qilganliging tufayli Alloh subhanahu va taolo hatto seni ismingni osmondagi bulutlarga aytirib qo'yibdi" dedi. "Ihson qilganing tufayli boshqa odamlarga, yaxshilik qilganing tufayli Alloh subhanahu va taolo seni ismingni aytirib qo'yibdi" dedi. Bizda savol tug'iladi. Bizni ismlarimizni osmondagi farishtalar bilarmikin? Bizni ismlarimiz ham yuqorida zikr qilinarmikin? Farishtalarning huzurida mana bu qishloqda mana bu odam bor, ehsongo'y deb aytilarmikin? Yoki qishloqda ham odamlar ham farishtalar ham hech kim tanimaydigan insonmizmi? Yaxshilikning eshiklari ko'p. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda narigi dunyoga ketgan insonlar agar bu dunyoga qaytib kelishsa bitta narsani so'rashadi dedi. Qala robbirji'uni la'alli a'malu solihan fi ma tarakt. Ey Rabbim, meni dunyoga qaytar der ekan o'lgan odam. La'alli a'malu solihan fi ma tarakt. Shoyatki ba'zi bir tark qilgan solih amallarimni qaytadan qilsam, fa as-saddaqa, sadaqa bersam der ekan. Va akum minas solihin, sadaqa berib so'ngra men solih insonlardan bo'lsam der ekan. Ya sadaqani fazilati, ihsonni fazilati shunchalik ulug', shunchalik buyukligini Alloh subhanahu va taolo aytibdiki, hatto narigi dunyoga ketgan insonlar bu dunyoga qaytib kelib yana sadaqa qilishligini, Alloh subhanahu va taoloning yo'lida ihson qilishligini orzu qiladi deyapti. Hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam: "Ma naqasa malu mri'in min sadaqatin." Bir insonning mol-mulki
sadaka berganligi tufayli umuman kamayib qolmaydi, azayib qolmaydi dedi. Biz özümüzde hesabımızda 100 som bor edi, 20 som ehson qildim, 80 som qoldi deb aytamiz. Alloh taolaning hisobida 100 somning barakasi undan keyingi 80 somning barakasidan 10 barobar ko'p bo'lishi mumkin. Pulning raqami bor, pulning barakasi bor. 10 ming puli bor, u yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi, bebaraka bo'ladi, yo'q bo'ladi. 5 ming som puli bor, lekin o'sha odam Alloh subhanahu va taolo baraka berganligi tufayli boyagi 5 ming som puli bilan ko'p ishlarni nima qilishi mumkin, bajarib nihoyasiga yetkazib olishligi mumkin. Shuning uchun birodarlar, mana bu dunyoda Hasanul Basri aytganlariday, biz hozir tush ko'ryapmiz degan va ertaga qiyomat bo'lganda yoki dunyodan o'tganimizda uyg'onib ketamiz degan tushga o'xshaydi. Har kuni jumaga o'xshaydi, har kuni yozga o'xshaydi, har kuni qishga o'xshaydi, unga o'xshaydi, bunga o'xshaydi, oxiri umr tugab qoladi, umr bir pasda tugaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam igtanim xomsan qabla xomsin, beshta narsadan oldin beshta narsani qadrini biling. Mana shularni biri umrni qadrini biling, tiriklikni qadrini biling, o'tib ketishligingizdan oldin deyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytadilar, har kuni tongda ikkita farishta Alloh subhanahu va taolo tarafdan yuborilar ekan. Allohumma a'ti munfiqan xolafa. Birinchisi aytar ekan, ey Robbim, ehsongo'y bandalaringni ehsonini o'rnini o'zing to'ldirib qo'y deb duo qilib turar ekan. Ehson qilsa, shu ehsonini o'rnini o'zing to'ldirgin Robbim deb haligi insonni foydasiga duo qilar ekan. Ikkinchi farishta, vati mumsikan talafa, mol mulkini bermaydigan, ehson qilmaydigan insonni mol mulkiga o'zing Robbim talofat ber der ekan. Talofat, bizda savol tug'ilishi mumkin. Masalan, yuribdi-yu ba'zi bir odamlar pullari ko'p, talofatga uchramayapti desa, uchramasin hech kimniki, bizni duoyimiz unday emas, uchramasin. Talofatga uchraganini o'zi, halokatga uchraganini o'zi, o'sha odam yaxshilikka ishlata olmayotganligini o'zi kifoya qiladi. Chunki hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, innalloha iza ahabba abdan ista'malahu, Alloh taolo bir kishiga yaxshilikni xohlasa, yaxshilikni yo'lda ishlatadi dedi.